Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Vodiy Abzor kanali nashr diyor obunachilari. Bugungi mavzuimiz sizlarga juda ko'p so'ralgan mavzu. Yog'och sina qilish qanchaga tushadi va ishonchli yaxshi ustalardan chiqarib bering deysiz. Chunki biz Qo'qon shahriga yetib keldik. Sizlarga video davomida puli ma'lumotlarni aytib o'tamiz. Qanaqa materialdan bo'ladi? Stupenkasini necha puldan qilishadi va qayerlarga borib xizmat ko'rsatishadi? Hammasini video davomida aytib o'tamiz. Va ushbu joyimiz 25 ta stupenkadan iborat ekan va necha pulga bitgan? Usta haqqi material ham yo'q bilan. Videoda oxirigacha tomosha qilasizlar. Hurmatli obunachilar, ota-onalaringizda, yaqinlaringizda, tug'ilgan kunlarida yoki bo'lmasam bir xursand qilmoqchi bo'lsanglar, pulni begona qilmasdan bizi xizmatimizdan foydalanishingiz mumkin. Ansor kitoblar do'koni xizmatlarida o'zimizni shogirdlarimiz chiroyli shaklda oborib, xursand qilib eslarik uchun videolar ham tayyorlab berishadi. Ekrandagi telefon raqamlarga bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Vodiy Abzordanman desanglar, kelishtirib berishadi, xudo xolasa. O'tish yoddan ko'tarilibdi. Mana shuni bitta ma'lumot bersangiz aka. Mana bu stiklarini bular 90% odam bunaqa zamok bilan kiritilmaydi, kirgizmaydi. Biz buni obязательно 100% hammasi zamok bilan kiradi. Bu hech qachon qo'yib yubormaydi, xudo xolasi. Ha, bu zamoga kirlanib zamok bilan qutiladi. Zamok qutiladi. Xo'p, assalomu alaykum aka. Endi biz obunachilarimizga ma'lumot bersangiz, bu zinalar qanaqa materialdan bo'ladi o'zi asosan? To'rt xil variantimiz bor. Laminatligimiz bor, MDF shiponligimiz bor, sasna yong'oqlarimiz bor. Hozir ko'rib turganingiz yong'oqdan. Ha, mana shu yong'oq materialda bo'lgani. Ha, 100% yong'oqdan bo'lgan. Faqat mana bakovoylari patspenka deymiz. Bular MDF shiponli bo'lgan. Bu MDF shiponli. Bu eng yaxshisi qaysi bu misol uchun? Eng yaxshisi shu MDF shipon bo'lgani yaxshi, chunki yong'oq bo'lsa buralib ketishi mumkin bu. Ingichka narsa bo'ladi. 0.8li MDF qo'yiladi betiga. 0.8li MDF. Bu stupenkalar 3.5 sm bo'ladi qalinligi. Hamma 3.5 sm stupenkalari. Bular zamok qilib kirgiziladi. Mana bu har biri unda zamok bilan kiritiladi. Bu hech qayerga o'ynab yo chiqib ketib qolmaydi hech qachon. G'ichillashlari ham bo'lmaydi umuman. Ha, hamma yo'g'i 0 ga chiqarilib, konkretni bo'ladi. Hamma joyi 0 ga chiqarilgan bular. Qarang, hozir misol men mana shuni qildirmoqchi bo'lsam, birinchi bo'lib men nima tayyorlab turishim kerak? Betonni tayyorlab berasiz. Qanaqa holatda bo'lishi kerak beton? Beton quruq obichni beton holati bo'ladi. Ustiga obshipka qilamiz biz. O'zingiz obshipka qilib, aja betondan keyingi holatni sizlar qilib berasiz, to'g'rimi? Ha, betondan keyingi holatni biz qilib beramiz. Uyni remontlari, polni, kakvalojni uy bitgandan keyin oxiri ish bizning ishimiz bo'ladi. Ha. Oxiri qilsa keyin bu naqa ham zina ham o'lib ketmaydi. Zina chiroyli turadi, chizilib yoki qirilib ketmaydi. Xo'p, hozir mana mashu dani ko'rib turgan zinamiz hozir narx qanaqa hisoblaysizlar? Buni har bitta stupenkasi mana shu oyoq bosqichlari hisoblanadi. I mana u hammasi ichida bo'ladi shuni. Mana u ham ichida bo'ladi? Bular hammasi ichida bo'ladi. Mana nimalari ham hammasi ichida bo'ladi. Xo'sh, stupenkasiga 130 dollardan pul olamiz. Yong'oqlarimiz 130 dollardan. Yong'oqlar 130 dollardan har bir stupenkasiga pul olinadi. Bu qayerlargacha borib dastlabki bepul? Bu O'zbekiston bo'ylab bepul. Mana shu 130 dollarning ichida yetkazib o'rnatib berishimiz bepul bo'ladi. Yetkazib o'rnatib berishingiz bo'ladi. Sal tepiroq qo'yibamiz, ko'rsatib o'tamiz. Mana u ham bitta stupenkaga yuraveradi, to'g'rimi? Yo, bular ikkita stupenkaga hisoblanadi. Ha, bu ikkita stupenkaga hisoblanadi. Kattaligiga, hajmiga qarab ikkita hisoblanadi. Hozir misol uchun mana shuni qildirmoqchi bo'lsa, biz obunachilarimiz. Mana shunisini xohlaganini tanlasa bo'ladimi yo faqat o'zingizlar aytganingizni qo'yasizlarmi? Yo'q, xohlaganini tanlasa bo'ladi. Dizaynlar bor. Dizaynlar bor. Oq bo'lsa oq, qarishma bo'lsa qarishma. Ha, rangini ham o'zi xohlasa tanlasa bo'ladi. Xohlagan rangini tanlasa bo'ladi. Pianino desa, pianino qilib beramiz. Mana stupenkalari oq bo'ladi, stupenkalari ochiq qarishma bo'ladi. Ha, keyin qancha ekan aytib berasizlar sizlar misol ishingizlarga? Bir yana 120-130 dollardan boshlanib ketaveradi. Tak, zo'r, go'zal. Endi misol hozir biz obunachilarimiz zakaz bermoqchi bo'lsa, sizlarga oldindan qancha pul berish kerak? Qancha vaqt ichida qilib berasizlar? 70% ni berishadi. Yong'oqdan bo'ladigan bo'lsa 40 kun, 50 kun sirg'olamiz. Laminat MDF shikondan bo'ladigan bo'lsa
20 kun surga olinadi. 20 kun surga olinadi. Ha, yong'oqda bo'ladigan bo'lsa 2 oy deylik. 2 oy. 2 oy surga olinadi. U qilayotgan obyomga qarab, to'g'rimi? Ha, obyomga qarab. Qishda bo'ladigan bo'lsa vaqt ozgina ko'proq ketadi. Hozir bu to'g'ri-yu, to'g'rimi? Endi misol bunaqasi aylanma proses qilinadigan bo'lsa, stupenkasi o'zgarmaydi narxlari? Yo'q, narxlari o'zgaradi unda. O'zgaradi. Qanchaga o'zgaradi misol aylanadigan bo'lsa? 140-150 dollargacha narxlari o'zgaradi. Ha, figurasiga qarab. Figurasiga qarab, tanlagan, mana bu tanlagan narsalariga qarab narxlari o'zgaradi. Hozir mana shu ko'rib turganingiz 130 dollardan qurilgan. Mana shu bitta stupenkasi 130 dollardan. Endi menga rasmlar ham tashlab berasiz, aylanma qilinadigan. Shu ekranda mana joylarda chiqib turadi. Shu tanlashga ham oson bo'ladi. Keyin siz telefon raqamingiz ham past yozilgan bo'ladi. Xudo xolasa aloqaga chiqqanda Telegramda o'zingiz bonli ma'lumotlarni berib, anaqa qilinadi. Endi yana bitta anaqa nima uchun bu yog'ochlik qimmat aka? Bitta yog'ochlarimiz yog'ochni o'zi qimmat hozir, yong'oqlarida o'zi qimmat, ishlov berishi ham bo'lsa qiyin bo'ladi bu yong'oqlarda. Natural narsa qiyinroq, mehnati ko'p. Shuning uchun shuni hisobiga narxi ozgina qimmatroq bo'ladi. Laminatlilarimiz endi tayyor laminatni kesib turib qolmadi, uncha ko'p mehnat ketmaydi. Laminat o'zi ham arzon bo'ladi, yong'oqqa nisbatan laminat arzon, materialni o'zida ham. Ha. Laklarini ham biznesiga arzon lak ishlatib bo'lmaydi, chunki oyoq bilan bosganda chizilib, qirilib ketishi mumkin. Bu qimmat lak ishlatiladi. Ha, tushunarli. Ko'p oyoq bilan bosilganda bu joy hali rangi o'chib ketishi mumkin-da? Ha, o'chib ketib qolishi mumkin. Arzon lak bo'ladigan bo'lsa, eng qimmat laklardan ishlatiladi. Keyin mana gulda ham roverda chiqarilgan deydi, yopishtirilmagan. Ha, bular yopishtirilmagan, bular roverda o'yib chiqarilgan, to'rtburchak holatida roverda o'yib tayyorlangan bu. Bular mana bu narsalar ham hech qachon ko'chat yoki bir choklar ochilib ketmaydi bu. Roverda chiqqan 100%. Hozir misol endi biz asosiy endi qidiradigan menda iltimos qilganlar Toshkentdan bo'lgan obunachilarimiz. Endi Toshkentdan so'raganlarga qancha aniq bo'ladi endi kelishinglar. Nimasi? So'rov. Hozir zakaz beradigan bo'lsa qancha aytsiz qilib berasiz hozir? Zakazingizlar qanaqa demoqchiman-da? Ha, hozirgi kunda sal qo'limiz bo'shroq endi. Bo'shroq? Hozir shu kunlarda berishsa 20 kun laminatlilarga 20 kun 25 kun yong'oqlilarga 1.5 oy o'rtacha 1.5 oy so'rov. Aytiladi. Ha, Toshkentdan chaqirsa borib o'zingiz o'lchab, aniq kelasiz, to'g'rimi? O'lchab, razmerlarini olib, 70% zakalat berishadi. Ishni boshlaymiz. Boshlab qolgan bitgandan keyin yoqsa, qolganini pulni berib, qabul qolganini berishadi. Qabul qolam. Gap yo'q aka. Menimcha hamma ma'lumotlar berildi, adashmasam. Afzalliklarni aytib o'tdik. Afzallik endi shu yog'och bo'lgani uchun, material qimmat bo'lgani uchun narx ham qimmat, akalarimizning ishlari ham sifatli bo'lgani uchun shuncha ozgina qimmat bo'lar ekan. Aziz obunachilar, kamchilik xatolar bo'lgan bo'lsa uzr so'raymiz. Bu yog'och, umumiy yog'ochli zina bo'yicha reklamamiz birinchisi. Shunga o'zgina kamchilik bo'lgan bo'lsa uzr so'raymiz. Keyingi videolarimizda to'g'rilab o'tib ketamiz. Xudo xolasa, keyin sizlarga endi juda ko'pchilik so'ragan shu figurali zinalardan ham keyingi videoda chiqaramiz inshaalloh. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar Vodiy Abzor kanalida bo'linglar.